Harbiy xizmatchilar orasidan pensiyaga chiqqanlarni harbiy akademik litseylar, shuningdek boshqa akademik litseylar va kasb-hunar kollejlariga ishga qabul qilish tartibi bekor qilinmoqda. Bu xususdagi qaror normativ huquqiy hujjatlar loyihalari muhokamasi portaliga joylandi. Tashabbus esa Mudofaa vazirligiga tegishli. Loyihada keltirilishicha Mudofaa vazirligining tegishli qarori bilan harbiy xizmatchilar orasidan pensionerlarni yuqoridagi ta'lim muassasalariga ishga qabul qilish tartibi to'g'risidagi nizom bekor qilindi. Bundan tashqari harbiy xizmatchilar orasidan pensionerlarni oliy harbiy ta'lim muassasalarining ilmiy xodimlari va o'qituvchilari lavozimiga tayinlash ham bekor qilinish ostonasida. Mazkur qarorlar rasmiy e'lon qilingan kundan e'tiboran kuchga kiradi. Muhokama esa davom etmoqda.